Demak, ekish jarayonlari mana shu 1-avgust sanalariga mo'ljallab turibmiz Otabek aka. Endi ekish jarayonlariga keladigan bo'lsak, shu dalada ko'rib kelgan joyimizga bugun suv ochamiz. Bir 2 kun suv oqqandan keyin yerni bir sovutib olib, ko'chat ko'karadigan darajada namlab turib, shu joylardan ko'chatlarni mahalladan ana shu hasharchilarni yollab, 5 kishi 10 kishi ko'chatlarni qirqib olinib, loy bilan, ildizi bilan chiroyli qilib, maxsus idishlarga solib, transport vositasida olib borib, ana shu loy agatlarda yurib ekiladi bizda. Har bir agatlar 76 santimetrli agatga 25-30 santimetr masofada ekib chiqamiz. Oralig'i masofasi 25-30 santimetr bo'ladi. Alba, endi hozirgi ekmoqchi bo'lgan ko'chatim alba. Buni 20 ga ham ekib ko'rdik. Undan kichkinaroq razmerlarga ham ekib ko'rdik. Bunga endi o'zimni misolimda 25-30 mo'ljal yaxshi ekan. Shunaqa masofaga ekmoqchiman. Tajribangizdan o'tdi. Lekin Tajribadan. 20 ga ham ekib ko'rdingiz. Ha, 20 ga ham ekib ko'rdik. Bundan oldingi ekilgan navlar tajribangizda nechiga ekardi? 20 ga ekarmidingiz, 1 metrga 5 navlar ekarmidingiz? Bundan oldin Charlie, Isabella, Jaydari, Qulpunaylar ham ekib ko'rganmiz. 20, bir qarich, 22, 25 santimetrgacha ekilgan. Demak, bunga sotigiga kamroq ham ko'chat sarflayotgansiz-da? Buni sotigiga shu 550-600 dona ko'chat sarflaymiz. Ularga u jaydari sortli yaqinroq ekilgani hisobiga ko'proq ko'chat sarflanadi. Jaydari sortlarda ko'p ko'chat soni sal ko'proq ketadi. Lekin siz olayotgan sentineringizga ta'sir qilayotgani yo'qmi bu? Lekin sonini kamroq bo'lsin. Jaydari sortlarga nisbatan, Charlie sortlarga nisbatan endi o'zimni tajribamdan o'tgan, endi avvalo hammasi ham Allohning bergan ne'mati. Bu sort yaxshi, bu sort yomon deb bo'lmaydi. Charlie ni ham ekib foydalanganmiz, Jaydarini ham, Isabellani ham. Endi dehqon borki, biroz dehqonchilik qildimi, bola chaqa boqadi, bir o'ziga yarasha yaxshi daromad olgisi keladi. Yaxshi daromad hozirgi kunda mana shu alba navidan bo'layotganligi uchun endi bu yil polni ko'chat borligicha hammasini alba navidan ekmoqchiman. Mayli, yaxshi. Endi ekish jarayoniga o'tadigan bo'lsak, o'sha alba ekaman deyapsiz maydoningizga. U tayyorlagan maydoningiz necha sotixdan iborat? O'tgan yilgi ekkan maydoningiz va bu yilgi maydoningiz. Keyin uje mana loyga tushib ekiladi deyapsiz. Keyingi etaplari topishguncha nima yo'llarni bosib o'tasiz siz? Qishgacha nima yo'lla qilasiz? Keyin qishda uyquga ketgandan keyin bahordan shu pishish davrigacha necha oy mobaynida nima ishlar qilishingizni aytib o'tsangiz qiziqdi mana shu yangi qiziqliklarga. Endi biz asosan ekiladi. Ekilgandan keyin birinchi oziqlantirish 14 kunda o'zimni misolimda oziqlantiraman. Ko'chatlar rosmana yerga o'rnagandan keyin birinchi oziqlantirish, ya'ni bargidan maxsus oziqalar beriladi. Ungacha nammanam suv qo'yib turiladi. 14 kun mobaynida. 14 kun mobaynida oziqa berilmaydi. Faqat suv beriladi. Faqat yengil-yengil holatiga qarab, ko'chatni nimasiga qarab kechqurun salqinda bir-bir suv berib turiladi. Birinchi oziqlantiradi. Agar ungacha o't chiqadigan bo'lsa, 14 kundan keyin bir marta yengil chopiq, kultivatsiya, maxsus oziqalarni solinadi. Fosforli oziqalarni 70-80%ini imkon qadar biz kuzgacha, qishga uyquga ketgungacha agatidan fosforli, amofos, superfosfat oziqalarini beramiz. Ozmos azotli oziqalar beramiz. Qaysi oylarga to'g'ri keladi bu fosforli oziqalar? Fosforli oziqalar ko'chatlar yerga o'nlab bo'lgandan keyin bir 15-20%ini 15-20 kunligida beramiz. Birinchi kultivatsiya chopiqdan keyin. Qolgan yana 20-30%ini ikkinchi, uchinchi kultivatsiyalarda bo'lib-bo'lib asta-asta beriladi va ikkinchi kultivatsiyasiga mana shu chirigan mahalliy go'nglarni solib, tuproqqa aralashtirib kecha qilinadigan ishlarimiz shulardan iborat. Necha marta ishlov qilasiz shunda? Kuz oyi o'zida mana 2 marta, 3 martagacha ishlov qilasizmi? Kuz oyini o'zigacha holatiga qarab, kuzni erta yoki kech kelishiga qarab 3 martabagacha ishlov qilamiz. 3 marta ishlov qilganingizda har bitta ishlovingiz o'sha o'tog'dan chiqarib, chopuv qilib, kultivatsiya qilib, yana o'sha agat olinadi, to'g'rimi? Ha, kultivatsiya traktor ishlaydi. Shundaydi. Keyin yana bitta savol, o'sha mineral oziqalarni, fosforni, azotni oziqalarni sotiga necha kilogrammdan solasiz? Uni hisobi bormi? Hisobi bor. Ana shu fosforli oziqalarni gektar hisobida oladigan bo'lsak, 200 kilogrammgacha deyilgan o'zi. Shu fosfor, fosfor oziqalarini lekincha 200 kilo bermaymiz. Shuni yarmini beramiz. Yarmini shu go'ng, mana mahalliy oziqalardan
foydalaniladi. U mahalliy oziqlarni o'sha oxirgi ishlovda berasiz. Oxirgi ikkinchi uchinchi ishlovlarda solib uchta ishlov qilasiz. Uju bu orada keyin uju uyquga ketadi. Keyingi uju misol uchun yanvar, fevral oylari, dekabr, yanvar, fevral oylari uxladi. Qachondan bahorgi eng birinchi ishlovlarni qilasiz? Bahorgi ishlovlarni ana shu fevral oyiga o'tib, yerlarda agar bahor erta keladigan bo'lsa, qancha erta keladigan bo'lsa, shu qulpnoylar uyg'onmasdan turib, birinchi qiladigan ishimiz qishda sovuqulgan barglarni olinadi. Xo'p. Undan keyin begona o'tlar bo'lsa, bir sidra olinadi, chopiladi. Agatlarga bahorda fosforli oziqalarni yana bir 5-10 qismi va kaliy oziqalarni bahorda tuproqqa solib, iltivosa qilinadi. Bargidan fungisidlar, ya'ni turli xil zamburug' mevani chiritishga qarshi, hasharotlarga qarshi fungisidlardan foydalanib, barglarini birinchi ishlovdan Bargidan ishlov beramiz. Bu qachon? Gullash davriga to'g'ri kelganmi? Qachon? Yo'q, pulpunaylarni sovuqurgan barglarni olib, birinchi, ikkinchi chiqishda beriladi. Barglarni shu paytda ishlov beramiz. Shu joyda yana bitta savol tug'ildi. Bizga ko'p o'sha izohlarda savol berishadi. Bizning qulpnay eksak, bizning hududimiz sovuq. Bu qish oyida sovuqurib ketmaydimi, keyin bahorda ko'karadimi? Deyishadi. Mana hozir siz sovuqurib ketgan barglarni yulib tashlayman deyapsiz, keyin qayta ko'karadimi o'sha joylarini ham? Hammasini to'liq o'zingiz tushuntirib ketsiz. Endi bizni misolimizda ko'pchilik, masalan, mendan ko'chat olganlar, keyin boshqa viloyatdagilar ham so'rashadi, qulpunayni qishda sovurib ketsa qaytadan ko'karadimi? Mana Rossiyaning hududlarini ko'rsangiz, bizga nisbatan 10 gradus sovuq bo'ladigan bo'lsa, 20-30 gradus sovuq bo'ladigan joylar ham bor. 1-2 barobar sovuq. 1-2 barobar sovuq. O'sha joylarda ham xudo xolasa ko'plab kelayotgan qulpunayni ildizi, xudo xolasa ildizi yerda tepasida qolib ketmagan bo'lsa, ildizini sovuq urmagan bo'lsa, xudo xolasa bargi sovuq ursa ursin, lekin yana bahordan yana ko'klab. Naborot, mana shu ehiyotgan Charlie, Alba qulpnoylarimiz, agar to'g'ri ma'lumot ega bo'lsam, qishni kunida 400 soat mana shu dam olib uxlagan qulpnoy bahorda boshqacha quvvat bilan qulpnoyni o'zi uxlaydi. Lekin ildiz xudo xolasa qishda ham rivojlanib, ma'lum oziqalarni yeb yedi degan men shunaqa o'ylayman. Chunki tajribangizni kuzatganmisiz, kuzatgansiz. Ildizini shunaqa kuzatganmiz. Chunki kuzda chopayotganimizda agatni ichiga ildiz ketmasdi. Lekin bahorda, bahor oyida chopsangiz, buni kultivatsiya qilsangiz, ildizlar ana shu 76 agatda ham kultivatsiya qilinganda bu ildizlari ko'rinib turadi-da. Shuni hisobga, shunga tayanib aytayapman. Mana shu 2022 yili bu navni qiziqib 700 dona olib kelib, mana shu 2022 yili iyul oyida olib kelib ekkanmiz. O'sha yili chiqqan tanoqlarini uvolqimasdan buni ko'paytirib, 2023 yilga 10 sot hijoyga ekkanman. Buni hosillarini bozorga solindi, xaridorligi, keyin narx navosi, daromad yaxshi bo'lgandan keyin ekayotgan Charlie navlarimni ozgina qisqartirdim-da, 2023 yili 40 sot hijoyga uni yetgan ko'chatini oborib ekkanmiz. 2023 yil ekdingiz, 24 yil hosiliga. 2024 yil hosili uchun ekkanmiz. Buyurishi 2024 yil 40 sotdan hosil oldingiz, to'g'rimi? 2024 yil 40 sotdan o'sha hosilingiz mana ochiqda hech qanaqa yerni himoyalamagansiz, to'g'rimi? Ana o'shaningiz qaysi chislali, qaysi atrofda pishdi va necha pullik narxida chiqdi? Bu yilgi bilgan bo'lsangiz, narx-navolar qulpunay bozori o'tgan yilga nisbatan anchagina past bo'ldi. Teng barobar. Teng barobar o'tgan yilga nisbatan 15 ming o'tgan yil bo'lgan bo'lsa, bizning hududlarda 8 ming, 9 mingga ham tushib ketdi, masalan, g'arb pishib turgan mahalda. Undan tashqari yog'ingarchilik o'ziga bunga ta'sir qildi. Bu yilga nisbatan ana shu Alba navini ham ekkandim, Charlie navdan ham ekkandim. 19 aprelda ochiq dala sharoitida alba pishdi. 30 ming so'mdan sotishni boshlaganmiz. 1 kilogram. 1 kilogram aralash holatdagisini sotganmiz. 30 ming so'm. 30 ming so'mdan daladan chiqmagan holatda. Klientlar o'zi keladi, idishini beradi, aralash holatda terib beramiz. Shu joyi o'zida. Joyini o'zida, daladan o'zida sotilgan. Siz faqat terib berasiz, bo'ldi. Terib beramiz, bo'ldi. Tarozda o'tkazib, bizga pulini beradi. Joyida berib ketishadi. Joyida berib ketishadi. 30 ming so'mdan. 30 ming so'mdan sotildi. Ana o'sha paytda Charlie necha pulga sotdingiz o'shanda? O'sha kuni 13,5 mingdan Charlie ham sotganman. 30 ming so'mdan sotganingizda Charlie navini 13,5 mingdan sotdingiz. 13,5 mingdan sotganmiz. Xo'p, 40 sotlikdan 19 aprelda terdingiz. Va eng katta rekord tergan necha kilogacha chiqdingiz va necha kun mobaynida hosil terdingiz va necha kilogram hosil oldingiz o'tdan?
Şu ay yıl mobaynıdır, maşa sezonudur. May ayını toluk hasıl terildi. Bir ay aşağı da olası hasıl terildi. 40 sotikten 8,5 tonla hasıl terip satıldı. Umumi? Umumi o günde 8,5 tonla hasıl terip satıldı. Bir ay mobaynıdır? Bir ay bir aşağı devamında terip satıldı. Bitti terimiz misal için neç kilogram atrafta böldü şimdi? Bitti terim 3-4 terimde terimda g'arb pishib turgan mahalda, mana shu 40 sotikni bir marta terilganda 1 tonna 200 gacha hosil terib sotildi. Massiv paytida. Massivaga kirganda. Massiv paytida. O'sha paytda taxminan necha pullik narx qiladi paytida? O'sha paytlarda 22 ming, 23 ming paytlari. Ana o'sha davrda Charlie navlaridan necha barobar ko'p berdingiz va necha barobar narxlari ham qanaqa bo'lgan o'sha paytda solishtirib? Charliega nisbatan 2 barobar narxi hosili qimmat bo'lgan. Baland bo'lgan. Baland bo'lgan. Men Charlie necha sotik ekkandingiz? Shu Charlie'ni 25 sotik Charlie ekkanman o'zim bilan. 25 sotik degimdan daromad soldirganingizda bu anchagina sezilarli darajada sizning ana qildi. 2 barobar xudo xolasa daromad yaxshi bo'ldi. Mana endi bu yil xudo xolasa 24-yil shuncha ko'chatdan tayyorlab qo'yibsiz. Yerlarni tayyorlabsiz. Yana 40 sotik yer tayyorladingiz. Yana 50 sotik yer tayyorladim. 50 sotik yer tayyorladingiz. Xudo xolasa ko'chatlar tayyor. 1 avgust kuni ekamiz. Xudo xolasa o'zimizda ortgan ko'chatlarni mana shu tumanimizda yangi navlarga qiziqqan dehqonlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Yaxshi, zo'r. Keyin mana hozir uyoni qoldiraman deb aytdingiz-ku, 40 sotik, 24-yil hosil olganingizni. Bu ham ma'lumot uchun 22 yil kelgan ko'chatlaringiz. Bu yil qanaqa hosil berdi mashinalaringiz? Bu ma'lumot uchun bu hosil, alba hosili 2022 yil mana shu ko'rib turgan joyingiz, bu ona ko'chatlarini qirqib tashlaganmiz. 22 yil ekilgan, 23 hosil olgansiz. 22 yil ekilgan, 23 yil hosil olingan va ko'chat olingan. 40 sotikka olib chiqib ekkanman. Xo'p. Qolaversa 24 yil yana hosil berdi va ko'chat ham beryapti. Xo'p, o'sha 2 yilga mana 2 marta hosil oldingiz-da bundan. O'sha 2 marta hosil olganingizda hosildorligida qanaqa o'zgarishlar sezdingizmi yo'qmi bu? Hosil soni ko'p, lekin 1 yilga nisbatan sal maydaroq bo'lar ekan. Xo'p, sal maydaroq, lekin o'sha kilosi, tonnasi shuncha bo'ldimi? Kilosi, sentner daromad yaxshi bo'ldi. Eski yuradigan navlaringizni ham shunaqa 2 yilga qoldirsangiz, shunaqa rezultat ola olarmidingiz? Yoki har yili buzib ekilarmi? Eski ekilgan navlarni 2 yilga hosil ko'rganmiz. Stresga tushib 2 yilda sifatli hosil ololmaganmiz. Ko'p foizi nobud bo'lib ketadi. Ko'p foizi ona ko'chatni o'zi ko'chat bergandan keyin nobud bo'lib ketadi. Siz buni qoldirdingiz va hozir 24-yil 40 sotikni ham 2 yilga qoldirmoqchisiz va yoniga yana 50 sotik ekmoqchisiz. Yoniga yana 50 sotik ekmoqchisiz. U 90 sotik jami shu 1 gektar bo'lar ekan. Jami Alloh nasib qilsa bu yil 1 gektar shu navdan bo'ladi. Uni qiynalmaysizmi? Uni 1 gektar qilib qo'yib ertaga hosilini terib qaytga sotishga? Alloh nasib qilsa, avvalo ekayotganda ko'pchilikni rizqini qo'shsin deb beramiz. Xudo xolasa shu yil shu bozorchaga olib chiqqani yo'l qo'yishmadi klientlar. Uji klientlar hozirdan telefon qilishadi. 6 tariqlik o'zimizning klientlar bor. Sababi nima? Mana shuncha minglab gektar ekadi dedingiz menga hozir boyaginda aytdingiz o'tirganimizda Otabek aka, mana shu Uchqo'rg'on tumanida minglab gektar ekadi dedingiz. O'sha Telegram gruppalarda shu aytishganda ham ko'pchilik ishonishmagandi. Men o'zim ham tabiiy ishonmagandim. O'shaning uchun keldim, o'zimni ko'zim bilan ko'rdim. Haqiqatan shuncha gektarlar ekilishini. Siz o'zingiz nima deysiz shunga? Minglab gektar ekilsa ham aka, dehqonlar yaxshi niyatda ekadi, karvon ko'p rizqi bo'lak. Xo'p. Charlie navimi, Izabella navimi, poliyada hech kimniki qolib ketmagan shu paytgacha. Lekin mana bu nav ularga nisbatan ham bozorgirligi, o'zi klientlar aytib turadi, sizni qulpnangiz uzoq yo'lga chidamli ekan. Xo'p. Birinchi ustunligi. Birinchi ustunligi uzoq yo'lga chidamli ekan. Shunaqa holatlar bo'ldiki, bu yilgi yilda terib qo'yilgan hosilimiz o'zimizning uyda ham bir sutkagacha qoldi-da. Xo'p. Klientga olib keting buni desam, bu uzoq yo'lga chidamli. Ertangi kuni, ertangi bir sutkadan keyin ham olib ketishgan paytlari bo'ldi. Olib ketib yana nechadir kundan keyin sotiladi. Nechadir kun uni bir kun, ikki kun. Keyingi hosilingizga qo'shib olib ketishgan. Ertasiga bir sutkadan keyin terilgan hosilga qo'shib olib ketish. Hech qanaqa sifat o'zgarishlari bilan sifat o'zgarishlari bo'lmadi. U xo'p, u ikkinchi ustunlik. Yana nima ustunliklari bor qolgan sortlarga qaraganda, oke? Narxi va issiqqa, sovuqqa chidamlik. O'zidan ko'chat nasl qoldirish tomonlari yaxshi. Kasalliklarga, ildiz tizimi baquvvat, har qancha oziqani ko'taradi. Shu tomonlari tavsiya qilaman. 25 yilga endi nima rejalar? O'sha yana o'sha eski sortlaringizni yana qo'shimcha o'sha 20 sotik, 10 sotik ekib yurasizmi yoki mana shu sortni ko'paytirib
yo'q qanaqadir o'zgartirishlar kiritasizmi, qanaqa rejalaringiz yoki? Endi Alloh nasib qilsa, mana shu 2025 yil hosil uchun hozir 50 sotik alba ekyapmiz. Hop, narigi sortlardan endi bu yilcha buni to'xtatdim. Hop. Niyat bormi keyin ekishga? Hozircha to'xtatdim. Endi avvalo ko'paytiraylikchi. Mana shu sotni yeymin-ku. Ko'paytiraylikchi, yana bir ko'ramiz o'ylashib. Keyin yana nima rejalaringiz, planlaringiz bor? Keyingi rejalar mana shu zamonaviy kapelni tizimlarini tortib, mulchalab klientlarni qilib, sal ishchi kuchlarini yengillatgan holatda startirib, bu arig'idan ko'chat tayyorlab, o'tab qiynalmasdan mana shu joyni ko'chatxona qilib, shu joyda ko'chatlarni tayyorlab, stakanlarda, tortlarda sifatli ko'chatlarni o'zimizga va mana shu mahalla ko'yiga yetkazish maqsadida. Faqat o'z uchun emas, mahallaga ham, to'g'rimi? Albatta. Qiziquvchilar bo'lsa, bemalol sizni ham ancha o'sha butun o'sha Namangan viloyatidan o'zi tanib qolgan ekanmi siz o'sha o'zingizlarni guruh kelib bor ekan, to'g'rimi? Albani birinchi yildan bo'lib ekkan ekansiz-ku, mana hozir 2 yil, 3 yil mana o'sha mobaynida o'sha hosil olib kelayotgan ekansiz-ku, okey? O'sha qiziquvchilar bormi? O'sha boshqa sort anaqa bo'yotganlar? Boshqa shu navlarga qiziqayotganlar ham bor. Juda ko'p. Xudo xolasa, bu narsam ko'payadi. Eksportga chiqaramiz bularni. Yoki mana bizani shu kuzatuvchi obunachilarimiz bir necha yildan beri kuzatib borishadi va o'sha izohlarda o'zligisini savollingizni berishadi. Har xil O'zbekiston hududida, har xil viloyatlardan qaysi nav tanlashiga adashishadi-da, qaysi navlarni ekkan ma'qul. Bir xil o'sha eski o'zimiz eski jaydari sortlarini maqtashadi, yoki yangi kirib kelayotgan sortlarni aytishadi. Imingni mana shu ochiq maydonga, hech qanaqa himoyalanmagan yerga nima deb qolasiz? Mana o'zingizning shuncha yillik tajribangizni ulashadigan bo'lsangiz, o'zingizning fikringizni aytsangiz nima deysiz, okey? Endi o'zimizni tajribadan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, avvalambor har bir navam yomon emas. Unga yaxshi mehr bersa, yaxshi qaraladigan bo'lsa, hammasini o'zini bozori, o'zini xaridori bor. Masalan, ba'zi bozorlar bor, yumshoq, shirin qulpinayni xohlashadi. Ba'zi bozorlar bor, qattiq, chiroyli qulpinayni xohlashadi. Lekin dehqon borki, yaxshi daromad olishini xohlaydi. Xo'p, yaxshi daromad o'zimning misolimda, masalan, Charlie, Isabella, Jaydari navlarini ekyapmiz, ekib ko'rganmiz. Mana bu yangi Italiya navini ekib ko'rdik, Alba, yana Murano navini eksperimentga olib kelib ekyapmiz. Nasib qilsa, yoz kunlarida ham unga ham sharoit qilib bersa, unga ham yaxshi natijalarga erishsa bo'lar ekan. Lekin hozirgi kunda bizni ochiq dala sharoitida men dehqonlarga tavsiya qila olaman shu Alba navini. Daromadi hosil berishi, o'zini chidamliligi, uzoq yo'lga chidamliligi, bozorgirligi tavsiya qilaman albatta. O'zingizning hududlaringizga ham bemalol tavsiya qilaman. O'zingizning hududlarga bemalol tavsiya qilaman. Bo'lsa agar qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, sizga bemalol murojaat qilishsa bo'ladimi? Albatta, bu bemalol o'zingizni mana shu aytgan qilaringizni, tavsiyalaringizni bera olasizmi? Mana shu yo'llanma ko'rsata olasizmi o'zingizning shuncha yillik tajribangizni ayta olasizmi o'zingizning hududingizga misol uchun ko'chatni sotgan berganingizdan keyin? Ha, qo'ldan kelgancha o'zimiz bilgan narsani bizda yashirilmaydi. Qo'ldan kelgancha o'rgatamiz. Bo'ldi, yaxshi, rahmat. Bo'lar ekan. Xudo xolasi dehqonchiligingizga Alloh barakasini bersin. Sizni yana Toshkentni kutib qolamiz, xudo xolasi. Rahmat, o'shancha joydan yo'l bosib, bizni uyimizga tashrif buyurib mehmon bo'lib kelganingiz uchun sizga ham kattadan-katta rahmat. Sağ olun, ileriki. Sağ olun, rahmet. Sağ olun.